Zahriddin Muhammad Bobur 1483-yil 14-fevralda Andijonda dunyoga kelgan. Har kimki vafo qilsa, vafo topgusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topgusidir. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topgusidir. Xating aro uzoring, sabza ichinda lola. Ul chashmi pur xumoring, lola tag'i qazola. Barcha parilar ey jon, girdingda zoru hayron, go'yo irur namoyon, oy tegrasida hola. Mehru vafoni ey yor, ko'p ko'rdi sendin ag'yor, javru jafoni bisyor, qilding menga havola. Hajringda ey pariroy, ko'zimdan uchdi uyqu, har kecha tong'a tegru, ishimdur ohu nola. Yuz sahifasida xatlar, yoshdingki har taraf bor, ishqingda Bobur aylar, bu navyur risola. Keltirsa yuz baloni, o'shal bevafo menga. Kelsin agar yuzimni, evursam balo menga. Netga men ul rafiq, bilakim kulur basi, mehru vafo raqibga, javru jafo menga. Begona bo'lsa aql meni telbadin ne tong, chun bo'ldi ul pari sifatim, oshino menga. To qildi meni firoq aroyat Habib, mahjur ko'nglini ayladi shod Habib. Gar vasl muyassar olmasa ne etay Bobur, faryod Habibu ohu faryod Habib.